Nega anjirni orzu qilasiz? Agar siz anjirni orzu qilsangiz, bu sizning ongsizligingizdan dalolat beradiki, siz o'z kamchiliklaringizni qabul qilishingiz kerak, chunki siz orzu qilgan mukammallikka erisha olmaysiz. Anjir haqida tush ko'rgan tushingiz, haqiqiy hayotda yaqinlaringizdan biri ma'lum bir masalada zudlik bilan sizning yordamingizga muhtojligini anglatishi mumkin. Agar tushingizda anjir iste'mol qilsangiz, bu yaqinda sizni sevadigan odamdan sovg'a olishingizning belgisidir. Quruq anjirni orzu qilganingizda, tush sizga yaqin kelajakda duch keladigan shaxsiy hayotingiz bilan bog'liq muammolarga duch kelishingizning belgisini berishi mumkin. Agar siz tushingizda daraxtdan pishgan anjirni uzib olgan bo'lsangiz, demak, siz yaqinda qandaydir foyda olasiz. Sizdan anjir olingan tush, sizning ongsiz ongingizni dushmanlaringiz sizning yaxshi nomingizni yo'q qilishga harakat qilishlari haqida ogohlantirishi mumkin. Bir ayol anjirni orzu qiladi. Tush uning dushmanlari yaqinda uning obrosini yo'q qilish uchun jiddiy urinishlar qilishining belgisidir. Agar ayolning tushida anjir paydo bo'lsa, bu uning hozirgi yaxshi obrosini yo'qotish xavfi borligidan va uning atrofidagilar uni hurmat qilmasligidan dalolat beradi. Yosh qizning tushida pishgan anjir paydo bo'lganda, tush u va uning sherigi o'rtasidagi munosabatlar yaqinda nosamimiy bo'lib qolishining belgisidir. Ayolning anjir tishlayotganini ko'rgan tushingiz sizning ichki tashvishingizni va o'zingizni o'ylayotganingizni anglatishi mumkin, ammo bu siz uchun umuman yaxshi emas. Men anjir daraxtini orzu qilardim. Vanga orzu kitobi men anjir daraxtini orzu qilardim. Demak, siz tez orada qiyin vaziyatga tushib qolasiz va sizda omadsizlik sizni ta'qib qilayotgandek ta'surot qoldiradi. Tushdagi anjir daraxtini sotib olish bu sizning ongsiz ongingizdan sizga tanish bo'lgan odamning xatti-harakatlariga ko'proq e'tibor berish uchun ogohlantiruvchi signaldir. Men anjir daraxtini orzu qilardim. Vanga orzu kitobi men anjir daraxtini orzu qilardim. Demak, siz tez orada qiyin vaziyatga tushib qolasiz va sizda omadsizlik sizni ta'qib qilayotgandek ta'surot qoldiradi. Tushdagi anjir daraxtini sotib olish bu sizning ongsiz ongingizdan sizga tanish bo'lgan odamning xatti-harakatlariga ko'proq e'tibor berish uchun ogohlantiruvchi signaldir. Anjir daraxti ko'plab madaniyatlarda muqaddas hisoblanadi. Ozining ozuqaviy qadriyatlari tufayli tushdagi anjir unumdorlik ramzi bo'lib, erkak jinsiy a'zolarini qoplagan qadimiy haykallardagi anjir barglari tasviri vaqt o'tishi bilan jinsiy aloqaning o'ziga xos belgisiga aylandi. Tush kitoblarini talqin qilishda bu meva orzu qilgan so'nggi roldan uzoqda Injildagi anjirga havolalar o'ynagan, bu erda u farovonlik va farovonlikni anglatadi. Anjir daraxti islomiy tush kitobi, anjir daraxti haqidagi tushning talqini samoviy, taqiqlangan zavqlar bilan bog'lanadi. Bunday holda, agar qiz yoki ayol anjir iste'mol qilayotganini orzu qilsa, bu tush ko'rgan odam kelajakda afsuslanishi mumkin bo'lgan vasvasaga tushib qolish xavfini anglatadi. Ayol uchun tushida anjir daraxtida mevalarni ko'rish uzoq kutilgan homiladorlik va muvaffaqiyatli tugilishni va'da qiladi. Gullaydigan anjir daraxtini orzu qilgan yosh qiz yaqin orada turmush qurish taklifini, keyin esa turmush qurishni anglatadi. Anjirni togridan togri osimlikdan yirtib tashlash va uni iste'mol qilish yurak ishlarida farovonlik. Anjirni iste'mol qilingingiz tush kitobi nima uchun shirin, pishgan anjirni iste'mol qilishni, taqdirning sahiy sovg'asini olishni orzu qilishini tushuntiradi. Bu tush ko'rgan odamga ma'lum bir mustaqillikka erishishga imkon beradi. Millerning orzu kitobiga ko'ra, anjir iste'mol qilgan tush uxlab yotgan odamni qisqacha qamrab oladigan isitma shoshqaloqligini anglatadi. Tushida anjir yeyotgan yosh qizga tush ko'rgan odamga hashamatli hayotni ta'minlay oladigan boy va munosib muxlisning paydo bo'lishi haqida gapiradi. Biror kishi vino rezavorini qanday iste'mol qilayotganini tushida ko'rish umumiy tarjimonni qarindoshining kasalligi va haqiqiy hayotda kasalxonaga tashrif buyurish zarurati haqida ogohlantiradi.